Ko'zi ham onangizga minusga qarab ketyapti. Oldin mergan edim, rogatkada bir kunda 13 ta, 14 ta chimchiq o'ldirardim onangizga. Hozir chimchiqni ham ko'rmayman bir 7 metr, 8 metrdan. Daraxt uchidan turib chimchiq fuck you ko'rsatyapti уже, блядь. Ko'rganim yo'q. Ayamga qarab bir kun, xola, assalomu alaykum, yaxshimisiz, deb o'tib ketyapman. Ayam, бля, kallada shuncha problema ko'pligidan. Xayol boshqa joydada. Ko'zi ham onangizga minusga qarab ketyapti. Oldin mergan edim, rogatkada bir kunda 13 ta, 14 ta chimchiq o'ldirardim onangizga. Hozir chimchiqni ham ko'rmayman bir 7 metr, 8 metrdan. Daraxt uchidan turib chimchiq fuck you ko'rsatyapti уже, блядь. Ko'rganim yo'q. Ayamga qarab bir kun, xola, assalomu alaykum, yaxshimisiz, deb o'tib ketyapman. Ayam, бля, kallada shuncha problema ko'pligidan. Xayol boshqa joydada.